Barchaga assalomu alaykum degan holda do'stlar, sizlar bilan bugungi darsimizni boshlaymiz. Mana men baho degan o'zgaruvchiga baholarni, demak, to'plab oldim. Menga kelib tushgan bir savolda shunday deyishganki, qanday qilib biz o'zimiz ma'lumot kirgizdiramiz? Mana bu baholarda oldindan 3, 4, 5 emas, ya'ni o'zimiz ma'lumot kirgizdirishni xohlaymiz. Xuddi input kabi degan ma'lumotni menga berishdi. Savolni. Xuddi shu savolga sal shoshilishdi. Albatta, men uni metodlarını sizlarga o'rgatmoqchi edim. Listning o'z metodlari bor. Xo'p, bu metodlar birinchisi qo'shish. Biron bir ma'lumotni mana shu baho o'zgaruvchisiga tenglashtirilgan ushbu listga qo'shishni o'rganamiz. Buning uchun birinchi metodni o'rganamiz. Baho nuqta, demak, o'sha STR turdagi ma'lumotlarda o'rgatgan metodlarim kabi bular ham nuqta, append metodi birinchisi. Append degani, demak, qo'shmoq. Bu yerda bitta dona ma'lumot bo'ladi. E'tibor bering, 3 ta 4 ta ma'lumot emas, faqatgina bitta. Keyin bu yerda turadigan ma'lumotni, masalan, mal deb yozib qo'yay, bu yerda ma'lumotni qanday turdaligi farqi yo'q. Faqat bitta bo'lsa bas. Mana bu yerga men yozishim mumkinki 5 bahosini. Yana bir 5 bahosini. Xo'p, qo'shgandan keyin bahoni men so'rasam, menda 5 bahosi demek qo'shilib qolganligini ko'rishim mumkin. Ajoyib. Bu qo'shish uslubi edi. Bu yerda men xuddi shu narsani ko'chiraman do'stlar. Yana bir bor mana bu yerga qo'yaman. Bu yerga masalan men hello deb qo'shsam, buni ham qo'shib beradi menga. Hech qanday demak muammosiz mana hello ni ham qo'shib berdi. Demak, ma'lumot qo'shishni o'rgandik. Bitta bitta qo'shiladi shuna qilib. Buni bugun bir programma yozib ko'ramiz. Albatta, bu programmamizga sal bor sizni bilish tushunishingizga. Chunki biz bitta mavzuni o'tamiz, yana bir 5-6 ta mavzudan keyin uni bemalol tushunib olishingiz mumkin. Baribir qandaydir hammaga qiziq bo'lish uchun sodda bir programma tuzib ko'ramiz. Xo'p. Biz append ni o'rgandik. Ikkinchi metodimiz xuddi shu kabi qo'shish. Men hozir ketma-ketlikda emas, bir xillarni birinchidan jamlamoqchiman. Demek ki qo'shish ikkinchisi ham baho o'zgaruvchisini olamiz va nuqta insert metodi. Bunda ikkita ma'lumot bo'ladi, e'tibor bering. Bunda bitta ma'lumot edi. Bunda esa ikkita ma'lumot bo'ladi. Bu qanday ma'lumotlar? Biz qo'shmoqchi bo'lgan ma'lumotimizni qayerga qo'yishimiz va o'sha ma'lumotimiz. Nimaga ikkita metodligini tushunsangiz, mana bu yerda append oxiridan qo'shib beradi, insertda o'sha men 3-chi indeksga e'tibor bering. Salom so'zini qo'shmoqchiman. Demek salom str turdagi salom so'zini qo'shmoqchiman. Xo'p, menga bahoni qaytarsin endi baho. Bizda mana 0-chi, 1-chi, 2-chi, 3-chi indeksga o'rtaga shunchaki suqilib olib, mana bularni surib o'rtaga o'tirib oldi. Ajoyib. Insert metodini ham tushundik. Keyingi metodimiz bu copy. Bu ham ajoyib kerak bo'ladigan metodlardan. Xo'p. Biz a o'zgaruvchisiga biz b bahoni kopiya qilib olamiz. Ya'ni baho nuqta copy. Bunda hech qanday ma'lumot olinmaydi, qavslar ichiga solinmaydi va a o'zgaruvchisida ham baho o'zgaruvchisida ham xuddi shunday bir xil ma'lumotlar. Bunda nima foyda bizda bunday kopiya qilib olishdan, ya'ni kopirovat qilib olishdan yo saqlab olishdan nima foyda, nima naf deydigan bo'lsak, albatta buning foydalari bor. Ya'ni men keyingi metodni o'rgatib tushuntirib beraman. Baho o'zgaruvchisi nuqta clear deb yoziladi. Bu albatta tozalash degan. Bu tozalash metodi mana shu baho ichidagi barcha detallarni o'chirib tashlaydi. Mana bahoni so'rayman. Bizda bo'm-bo'sh, demak, joychani ko'rib turishingiz mumkin. Ana endi men a o'zgaruvchisini so'rasam, lekin u ma'lumot o'chmagan. Demak, qandaydir bir vaziyat bo'ladiki, bir ma'lumotni bu yoqqa qo'yib turib, buni tozalab tashab, yana qaytib olishmi? Yana bitta copy'ni bir funksiyasi bu, keling, endi bahoni to'ldiraylik. Baho teng, demak, a o'zgaruvchimiz hamda to'rt burchak qavs ichida 2 nuqta. E'tibor bering, STR turdagi ma'lumotlarda indeks bilan ishlashni men listda ham bir xil deb qayta tushuntirmagan edim. Bundan bir vaqtdan yutishimiz mumkin. STR turda qanday biz indekslar bilan ishladik? Hammasi shunday. Men ikkita nuqtani qo'yganimda boshlanishidan to oxirga qadar degan ma'noni anglatarmidi? Albatta, buni xuddi shu kopiyada qilishimiz mumkin. Va bahoni men so'rasam, xuddi shunday ma'lumot, a ni so'rasam, xuddi shunday ma'lumot. Endi bir narsaga aniqlik kiritamiz. Bum bilan buning farqi yo'qmi?
Balkim bordur. Hozir buni ko'ramiz. Demek A nokta. Clear qilaman. Nimaga? Chunki A ni o'chirib tashlayman. Xo'p, A mal, demek A o'zgaruvchimizda hech qanday ma'lumot yo'q. Bahodachi. Bahoda turibdi. Bir-biri bilan hech qanday farqi yo'qligini ko'rdik. Clear metodi ham, mana bunday uslub ham, logichniy uslub ham, demek bir-biriga tushar ekan. Xo'p, clear metodini o'rgandik. Demek insert ni o'rgandik. Endi keyingi metodimiz bizda index metod. Indeksni shunchaki aytmay ketaman. Index xuddi str turdagi ma'lumotlarda qanday bo'lsa, xuddi shunday. Sizga tavsiya qilaman, agar ko'rmagan bo'lsangiz, str turdagi ma'lumotlarda index metodini ko'rsatganman, o'sha indeksni aniqlab beradi. Keling bir logichniy narsa o'rganamiz. Kalit so'zlarni bilamizki, ular sariq rangda chiqadi, mana del yoki in yoki is. Juda ham ko'p kalit so'zlarimiz bor. Del kalit so'zini siz bilan hozir ko'ramiz. Baho o'zgaruvchisini yozamiz va uning nechinchi ma'lumotini o'chirib tashlashni ko'rsatamiz. Demak, del hamda baho 3. 3-chi indeksda salom turibdi. Delni bossak va bahoni so'rasak, bizda 3-chi ma'lumot, 3-chi tur indeksda turgan ma'lumot salom yo'q. Demak, o'chirishni ham o'rgandik. Ichidan bir ma'lumotni o'chirish del kalit so'zi orqali ishlanadi. Ana endi yana bir kalit so'zi bilan listga nimadir kiritish mumkin. Kiritish emas, nimadir metod bu ham. Xo'p, biz bitta ichida bor ma'lumotni tanlaylik. Hello. Keling, shuni yozamiz. Hello. In kalit so'zi baho. Bunda qanday javob qaytaradi? Bizda boolean ma'lumot turidagi ma'lumotni qaytaradi. True, to'g'ri. Hello rostdan ham mana buni ichida bormi? Bahoni ichida bor. Bu in xuddi shu narsani vazifani bajaradi. Ichida bormi deb savol beradi. Bor yoki yo'qligini bizga kompyuterimiz qaytaradi. Keling, mana bunday ma'lumot. In baho bormi? Albatta yo'q. False ma'lumotni qaytardi. Buni ham bilib oldik. Xo'p, bundan keyingi metodimiz pop metodi. Bu ham qandaydir joylarda bizga as qotadi. Avval baho metodi, keling, bu mana shu ma'lumotni men ko'chirib olaman. Sizlar bilan bir yangilik qilamiz. O'chirib tashlab, boshqatdan ochaylik do'stlar. Menga shunisi qulayroq. Xo'p, baho. Har xil ma'lumotlar, ajoyib. Bu yerda virgulchalar qo'ymadim. Xo'p, shunisi o'zi yetadi. Va bu yerda hello world. Keling, mayli bitta listimiz ham bo'lsin, unda ham ikkita ma'lumot bo'la qolsin, uchta ma'lumot. Xo'p, baho bizda pop metodini o'rganamiz. Baho nuqta pop va buning ichiga hech qanday argument solinmaydi va bizda nima ma'lumot? Bu ma'lumotni qaytardi, oxirgi ma'lumotni. Nimaga qaytardi? Xo'p, bahoni endi qaytarib ko'raychi, nima o'zgarish bo'ldi? Ajabo, u yo'q bo'lib qoldi. Yana bir marta shuni takrorlasak bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Bu ham bizni adashtirmoqda. Xo'p, hello world. Mana bu so'zni qaytardimi? Qani, bahoni so'raymiz. Ajoyib, bahodan hello world o'chib ketib qoldi. Xuddi shu narsani qaytarib qo'yib ko'ramizmi? 87. Ajoyib, 87 ham o'chib ketdi. O'zingiz tushunib yetganingizdek, pop metodi oxiridan bir nimani o'chirib tashlaydi. Xo'p. Demak, nosozlik uchun kechirasizlar do'stlar. Demak, pop metodini yana bir narsalarini o'rgatib o'taman. Xo'p, baho. Xo'p, salom. Baho nuqta pop. Biz buning ichiga biror-bir ma'lumotlar ham solishimiz mumkin. Masalan, keling, tur. Bizda bir qiymat 0, 1, 2, 3, 4. Del kabi bu ham o'chirish qiymatiga ega. Popni o'zini ishlatsangiz, oxiridan birini o'chiradi. Remove metodi xuddi shu pop, del kabi hisoblanadi. Remove da xo'p, del metodini esga tushirib olaylik, o'chirib tashlar, to'g'rimi? Endi baho nuqta remove bir ma'lumot. Xo'p, men salomni o'chirmoqchiman. Bahoni so'rasam. Mana bizda o'chirib tashlangan varianti. Bizda list mavzusiga atalgan, demak, metodlar, funksiyalar xuddi shulardan iborat edi. Xo'p, biz eng keraklisi va eng yaxshilarini sizlarga ko'rsatdik. Bundan ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lish uchun siz Google'ga kirib, list
method of demek Python deb yozsangiz, men buni opsiyonalda qoldiraman mana shu joyga tashrif berish uchun. Xo'p, W3 school ga kiramiz. Mana append, clear, copy, count metodi ham bor, extend, index, insert, pop, remove, reverse va sort. Shu joyda mana shu joyda esimga keldi. Sizlarga mana bu ham muhimroq menimcha, bu yerga kirib o'zingizni ovora qilmasligingiz uchun mayli o'rgatib ketishim kerak buni. Xo'p, bu yerda numbers degan o'zgaruvchi olamiz. Hop, sort bilan reverse nima vazifa bajaradi? Vay, mana bu belgilar qolib ketdi. Hop, mana shunday bizda raqamlar bor-a. Hop, numbers birinchi sizga sortni ko'rsataman. Sort. Bunda hech qanday argument olmaydi va ko'rib turganingizdek, bizda 1 dan to 7 gacha. Ya'ni bu yerda buni sort qiladi, ya'ni tahlildi. Kichigidan kattasiga olib boradi. Agarda biz numbers.reverse qiladigan bo'lsak, bizda ko'rib turganingizdek teskarisiga o'girib beradi. Mana shulardan iborat edi. Siz demak hop, xuddi shu tree schoolga kirishingiz mumkin. Hozirgina ko'rganimizdek bu yerda har xil metodlarni o'rgatgan, bunda ham ko'rishingiz mumkin. Ingliz tilida albatta. Barchasini o'rgandik. Bizga eng keraklisi xuddi shulardan iborat edi. Bugungi darslarimiz shulardan iborat edi do'stlar. Sizlar bilan hozircha xayrlashamiz. Sog' salomat bo'ling.